Buxoro viloyatidagi avtomaktablarda onlayn tizimdagi dars jarayonlari davom etyapti. Onlayn mashg'ulotlarning qulayligi va yuqori samaradorligi haqida muxbirimiz xabar beradi. Bugungi kunda Buxoro viloyatidagi mavjud 30 ta avtomaktabda ta'lim olayotgan 8 ming nafardan ortiq o'quvchi nazariy darslarni onlayn tarzda hamda amaliy mashg'ulotlarni karantin talablariga to'liq rioya etgan holda olib bormoqda. Dastlab sifatli onlayn ta'lim jarayoni Buxoro Ravon avtomaktabida sinov tariqasida yo'lga qo'yildi. Ushbu zamonaviy usul bo'lajak haydovchilarni tayyorlash va qayta tayyorlash har tomonlama qulayligi, yuqori samaradorlikka ega ekanligiga to'liq ishonch hosil qilingach, viloyatdagi 30 dan ortiq avtomaktablarida amalga oshirishga kirishildi. Buning qulaylik tomoni shundaki, har bir o'quvchiga telefoniga login parol ochiladi. Shu login parol asosida o'qituvchi bilan o'quvchilar dars prosesini davom ettiradi. O'quvchi xohlagan vaqtiga o'qituvchiga chiqib, tushunmagan savollarini ham ana shu login parol orqali tushuntiradi. Bilimini mustahkamlaydi. Yaxshi ilmga, bilimga ega bo'lgandan keyin karantin qoidalariga to'liq rioya qilgan holda har bitta o'quv avtomashinasidagi ikkitadan o'quvchi o'tirib amaliy mashg'ulotni bajarishga ruxsat etildi va boshladik. Onlayn ta'limda o'quvchilarning darslarni ko'rish hamda unda ishtirok etish jarayonlarini nazorat qilish va o'tilgan mavzu yuzasidan savol-javob qila olish imkoniyati muhim sanaladi. Aniqrog'i, o'quvchi avtomatik tarzda ta'lim jarayonidagi birinchi bosqichni yakunlamay turib, ikkinchi bosqichga o'ta olmaydi. O'zimizning jamoamiz bilan onless.uz tizimini ishlab chiqdik. Buxoro viloyatida barcha tumanlarda, undan tashqari Samarqand, Xorazm, Andijon, Toshkent viloyati va Toshkent shahrida ishlayapti. Avtomaktablar ushbu tizimga o'z o'quvchilarini o'qityapti. Mazkur tizimni yana nazoratni kuchaytirish maqsadida xalq ta'limiga qarashli ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasi hamda Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limi xodimlari tomonidan doimiy nazorat o'rnatilgan. Ushbu nazorat orqali har bir dars jarayoni, har bir o'quv guruhlarining o'tayotgan dars tizimi bevosita tekshirib borilib, ta'lim sifati bevosita nazoratga olingan. Xullas, avtomaktablardagi o'quvchilar tomonidan haydovchilik sirlarini egallashda joriy etilgan yangi tizim, qolaversa zamonaviy dastur yo'l harakati xavfsizligini bekamu ko'z ta'minlashga xizmat qilishi bilan yanada ahamiyatlidir.